Next 570 talikimizda tayyor bo'ldi. Xudo xolisa bunga armalar tanir o'tkasidan qilib berganmiz. Oldida 70% lik qolgan, hammasi 100% lik qilib berganmiz. Qurg'oy bo'lgan. Xudo xolisa yoqdan ko'rinishlar yop-yorug' ko'rinadi. Mana orqalari 100% lik ko'rishingiz mumkin. Oppo ko'rinadi. Xudo xolisa ayshi mashina bor, lekin komfort bo'yoqchi. Xudo xolisa bizga shunaqa mashinalar nasib qilsa, sizga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qilasizlar. Ishlarni sifatli, chiroyli qilib beramiz. Yo'llarga e'tibor berasizlar. Olha isso aí. Olha isso aí.